oğlum, kutvasan mı? Ha? Ha, pırtlı maşinlerini alıp gelesin mi? O'zbekistonning chet el davlatlari bilan barcha avia va avtomobil qatnovlari to'xtatiladi. Yig'ilishda O'zbekistonda Navroz mumtaxal saylari bir ilojini topaman. Menga ishon o'g'lim. Kelchi, bu beshga otni qo'yib ko'ramiz. Hamma uni yeb qo'ydi. O'xshamayapti. Qayta o'rnib ko'r. Qara va o'rgan. Bo'ldim. Mana keldi. Bu yil ko'p kutilmagan voqealarni tayyorladi va barcha rejalarimizni o'zgartirib yubordi. U juda ham qiyin kechdi, ba'zida haddan tashqari. Lekin bir kun kelib, hamma narsa o'zgaradi degan ishonch bizni qutqardi. Hech qanday masofa ham, cheklov ham ishonch va yaqinlarimizning mehridan ustun bo'la olmaydi. Asosiysi bizda ishonch bor.